Rahmat. Qarsak chalganlarga ham rahmat, qarsak chalmaganlarga ham rahmat. Assalomu alaykum, kulgusevar aziz do'stlar, hamda oshiqlari, o'zbek xalqi, tojik xalqi hazlum mutoybani yaxshi ko'radigan, ko'ngli toza, beg'ubor, sodda, hazilkash xalq. Shuning uchun hayotimizda har bitta qadamda bitta kulgili voqeaga duch kelamiz. Shuning uchun bizni Xo'ja Nasriddin afandimiz bor. Afandi shaharda yashar ekan. 5 qavatli uy, 3-chi qavatida. Bir kuni erta tongda qo'shni ayol balkonda turib afandini chaqirib qopti. Afandi pochcha? Ey afandi pochcha. Ha, labbay. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Afandi pochcha, so'raganda aybi yo'q. Shu kecha yarim tunda balkoningizdan bir narsa tushib ketdimi? Ha, tushib ketdi. Voy sho'rim qursin. Nima tushib ketdi? Ha, chapon tushib ketdi, chapon. Afandi, pochcha, voy, juda qiziq odamsiz-da. Ha, u yengil narsa bo'lsa, gumbullab tushdi-yu, desa, ha, ichida o'zim ham bordim-da degan ekan. Ajoyib fazilatlarimizdan yana bittasi bolajon xalq biz. Dunyoni yer yuzini qaysi bir chayda o'zbek bilan tojik uchrab qolsa, biri-biridan moli dunyosini so'ramaydi. Bolangiz bormi? Farzanditon hasmi deb so'raydi. Haqiqatan ham hammamiz bola deb yuribmiz. Lekin bola aziz ekan, odobi undan ham aziz ekan. 21 asr bolalari bola emas bular. Bomba. O'tir desangiz tikka turadi. Tikka tur desangiz yotib oladi. Qil degan ishni qilmaydi, qilma degan ishni qiladi. Bor degan joyga bormaydi, borma degan joyga boradi. Onasi, "Hey o'g'lim, sen boradigan joy emas, uyat bo'ladi. Bormaysan" desa, 3 yashar bola onasini masxara qiladi. Boraman. Bormaysan. Boraman. Bormaysan. Boraman. Pishirib qo'yibdim desa, "Ha" deydi. A desangiz, B deydi, B desangiz, V deydi, A, B, B desa kelemene de varar. Hazır cevabı da bilər. Tasavvur qilin. Mana maktab o'quvchilariga ta'til, kanikul bo'lsin, ayniqsa boshlang'ich sinf o'quvchilariga. O'zini tuqqan onasi bir kun, ikki kunga asabi chidamasdan nima deydi? "Voy, qachon maktablaring boshlanadi? Men sanlardan qutulaman" deydi. Ye? Nima? O'qituvchilari joni temirdanmi? Asablari platinadanmi? Hozirgi alg'ov-dalg'ov zamonda biz ota-onalar oilada bitta ikkita bolani eplolmayapmiz. Ha, maktabda bitta sinfda kamida 20 ta talaba bor. 20 ta bomba. O'qituvchi halolkor. Birovni haqqini yemaydi, lekin o'zini haqqini hech kimga bermaydi. Agar yer yuzida o'qituvchi bo'lmasa, maktab bo'lmasa, ta'lim tarbiya bo'lmasa, insonlarni hayvonlardan farqi qolmaydi. Jahonda bo'lmasa, ustoz degan zot zulmatda qolardi ilmsiz hayot. Ilohim o'qituvchilarimiz ham farzandlarini ham shogirdlarini baxtini, davlatini ko'rsin-u. Bir o'qituvchi bitiruvchi sinf o'quvchilari bilan xayrlashayotganmish. Endi 11 yil bitta sinfga sinf rahbari bo'lib ishlagandan keyin haligi maktab o'quvchilari ham o'qituvchi uchun o'z farzandiday bo'lib qolar ekan. Bechora o'qituvchi ko'zlariga yosh olib, "O'g'illarim, qizlarim, mana maktabni ham bitirdilaring. Endi nima bo'lasizlar?" desa, hamma o'quvchilar bir ovozdan, "Ozod bo'lamiz." O'qituvchilar xijolat bo'lib, "Hurmatli o'quvchilar, men sizlardan kelajakda qaysi kasb egasi bo'lasizlar deb so'ramoqchi edim. Masalan, Botirjon,
Sen kim bo'lmoqchisan kelajakda desa, menmi? Men o'qituvchi bo'laman. Til va adabiyot o'qituvchisi bo'laman. Juda yaxshi. Sho'rajon, sen kim bo'lasan? Menmi? Men doktor bo'laman. Doktor bo'lganda ham zo'r doktor bo'laman. Juda yaxshi. Mahmudjon, sen kim bo'lasan? Menmi? Men artist bo'laman. Xalqni xizmatini qilaman, ham duosini olaman, ham pulini olaman. Juda yaxshi. Ahmadjon, sen kelajakda kim bo'lasan desa, Ahmadjon nima deyarmish? Ustoz, men kelajakda Ahmad boy bo'laman deb. Tushunmadim, nega tushunmaysiz ustoz? Men maktabni bitirgandan keyin tijorat bilan shug'ullanaman, sohibkor bo'laman, biznes qilaman, Dubayga boraman, Shanghayga boraman, arzon-arzon xaridorgir mollarni olib kelib, bozorlarimizdagi do'konlarga optim topshiraman. 5-6 yilda boy bo'laman. Boy bo'lgandan keyin albatta uylanaman. Uylanganimda xotinimni qulog'iga 18 karatli brilliant ko'zli tilla sirg'a sovg'a qilaman. Yana xotinimga bitta emas, ikkita Captiva mashina beraman. Bittasi qizil bo'ladi, bittasi oq bo'ladi. Yana xotinimni bironta maktabga direktor qilib qo'yaman. Xotinim qiynalmasin deb har hafta sumkasiga $1000 puldan solib qo'yaman. Desa, "Hozir o'tir, Ahmadboy, o'tir. Gulchehra, qizim sen kim bo'lasan?" desa, Gulchehra hayajonlanib, "Ustoz, men kelajakda Ahmadboyning xotini bo'laman." dedi.